harbiy xizmatda chiroyli yozish na. Kompyuterni tushunishingni hech qachon ayta ko'rma. Agar aytib qo'ysang, serjantlarni 24 soatlik quliga aylanasan. Qo'y chiqing bu yoqqa, chiqing. Mumkin emas. Boshliq bilan gaplashaman. Markus Chvarovich. Ha? Qo'lingizni oling. Nima menga baqiras? Uyingizdagi xotiningizga baqiring. Chunki sen ham baqirama, xotining ham baqirama. Boshliq qaramaysizmi? Qarang. Quloqimning tagi shangillab. Chiqing. Chiqing do'mi? O'tirsam bo'ladimi? Mumkin emas, chiqing do'mi sizga. Yozib qo'yganmisiz? Siz menga nima baqiras? Hey, hey, hey. Nima baqirmaysiz? Siz baqirmaysiz menga, tushundingizmi? Afroza bo'ldi. O'zingizni bosasiz, asal, shakar. Bo'ldi. Chuqur-chuqur nafas olamiz. Ich xotirjamlik. Kirib keldilar-da, ruxsatsiz. Bo'ldi, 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 ketur. O'sh shakarim. Tishingmakan nima to'polo? Ey, qanaqangi ishchilar o'gansizlar? Kim bu? Kelgandan keyin bilet so'rab kelyapman. Chiroyli muomala qilmaydimi? Ha, biletni bundan emas, kassadan so'rash kerak. Ha, siz eshitdingchi, mana hali aka. Ha, eshitmasin, o'z baqir-baqir eshitdingchi. Ha, bo'ldi, uzr, uzr, ich xotirjamlik bo'ldi. Ha, gapiring, ha. Aka, ertalab keldim. Ertalab keldim. Soat 7 da keldim. 7 da keldim. 12:35 da kassani oldim, navbatimni kutib turibman. Kutdingiz. Ha, hop, tup, endi men navbatim kelgan, bular abetga chiqib ketyapti-da. I Abetga chiqadi, endi ishchilar endi to'g'ri tushunasiz. Ha, to'g'ri tushunaman. Yo, abet qilish kerak, men shuni qanaqa tushunmagan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, to'g'ri tushundim. Kutdim. Ovqatini yib keldi. Kassaga kelib, endi marhamat deb turgan payti, aka bilet bering, Buxoroga ketishim kerak desam, bilet yo'q deydi. Ha, kanishda bilet yo'q deb tugaganiga tugadi deydi, qizil qilib keldi. Siz tushunmadingizlar. Biletlar tugadi deb keyin chiqib ketmaydimi abet? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. E? Bu sizga poyiz mastikka turib ketsangiz, provodniklar bilan gaplashib. Bu samolyot mumkin mastikka turib ketish. Mijozni o'ylash kerak. Mani ishim zaralaga. Hamma ish zarra aka. Hamma shoshadi. Yo. Bu hayotda hammamiz shoshiramiz, qanaqa tushunmagan odamsizlar. Biz shoshilib yuramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Uzr, hammasi kasal-ku. Ey, men Buxoroga ketishim kerak. Xotinim to'yi bo'lyapti, yetib borishim kerak. Xotinim to'yi? Kelin dugonamisiz? Uzr, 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 uzr. Sal ana bu xotiningiz to'yida siz nima qilasiz? A, men bo'lmasam to'y qayerdan bo'ladi? A, nima qilasiz u yerda? A, men kuyovman, kuyov. Ha, kuyovmisiz? Ha, o'shaning ketishim kerak. O'shanga ishim kuyyapti, aka, ketishim kerak. Bo'lmasa taksiga ham ketaveram. Qanaqa odamsiz? Qilib bering shuni. Oldim. Qanaqangi odamlar? Aka, menga qarang. Bilet yo'q bo'lgandan keyin yo'q deydi. Bilet qolmagan, bilet sizga qilib beradi-ku. Qanaqa tushunmagan odamsiz? Ha, o'shani akajon hal qilib bering. Yo, hal qilib beraman. Qanaqa hal beraman sizga, tushunmadim. Ha, o'shanga bir yordam qiling. Bilet yo'q. Qanaqa odamsiz? Men lochik do'riga qo'yaman emas, yurata olmayman. Samolyot tashlashni bilmaysiz-ku. Ye, uzr, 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 uzr. Bo'ldi. Aka, shuni bir iloji bordir. Yo'q, hech qanaqa iloji yo'q. Men sizni birov o'tishib yorib sizni chiqarib yubora olmayman-ku. U odamning zarri ishi bo'lishi mumkin-ku. Otasi o'lgandir, onasi o'lgandir. Yo, ularda ham to'y bo'layotgandir. Uzr, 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 uzr. Aka, o'zingizni bosing, o'zingizni bosing. Shuni bir yo'lini qiling, aka. Shunga odamga o'xshaysiz. Aka, sizga aytaman. O'zingiz bir 20 yil samolyot haydaganga o'xshaysiz-da. Bilet yo'q. Yo'q bo'lsa qaydan qilib beraman? Akajon, shuni iloji bo'lsa kerak. Men bir narsam bilmasam sizni oldingiz kirmayman-ku. Aka, bilet qilib bering, aka. Tushunmadim. Aka, siz meni tushunmayapsiz. Bilet yo'q, joy yo'q. Ayo, ko'nglim sezyapti-da, bo'lish kerak. Yordam qiling, aka. Yordam qiling. Tushunmadim. Siz menga hozir pora beryapsizmi? Qanaqa pora? Siz menga hozir pora beryapsizmi? Qachon ko'rdingiz pora berganimni? Yo'q, siz menga hozir pora berdingiz-a? To'xtang-da, to'xtang, to'xtang. Shantajlik qilmang. To'xtang, men siz bilan hozir gaplashaman. Shantajlik qilmang. Tushunmadim men sizni. Hozir men siz bilan gaplashaman. Shoshmay turing, shoshmay turing. Menmi? Ha, siz, shoshmay turing. Hozir siz bilan gaplashaman men, ha. Bilet qilib bersangiz bo'ldi, aka. Hozir, hozir. Siz bilan gaplashaman. Alo? O'rtoq prokuror? Assalomu alaykum. Bo'stan shantajku. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, ha, ha. Ana u o'rtoq prokuror Buxoroga borish bormasligim noaniq bo'lib turibdi, deydingiz. Nima qilasiz? Shunda boradiganmisiz, bormaydiganmisiz? Aha. Bo'l. Xo'p, xo'p, xo'p. Ha, ha. Siz.
Siz. Nima men? Siz. Siz Buxoroga ketasiz, ha? Nima? Siz Buxoroga ketasiz, ha? Ha? Nima deb o'ylovdingiz? Ketasiz Buxoroga. Mani kim deb o'yladingiz siz? Ha. Gap yo'qlik aka, familiyangiz ayting. Hal bo'ldimi aka? Ha, o'zim yozib beraman. Bo'ldi aka. Bilet pulni kassaga to'laysiz. Ha ha, xo'p xo'p. Borib kassaga to'lang, mana yozib qo'ydim. Yana to'layman. Mana yozib qo'ydim men. Yo'q. O'rtoq prokuror, siz mani kim deb o'ylayapsiz? Gaplashaman hozir prokuror bilan. Hazillashib adashib qoldim. Shoshaman dedim-ku. Bo'pti, bo'pti, yaxshi boring. Bo'pti, yozib qo'ydim men. Yo'q. Qadar qilmadi aka, rahmat. Yo'q, xursand bo'lib. Bildi, bildi, boring. Uyuting aka. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Qamalib ketardingiz-a.